Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün Nabat'taki sohbetimizle başlayalımız. Bugün inşallah Rabbil alemin Ahl-i Ray doğrusu da gaplaşalımız. Ahl-i Ray İslam ümmetinin İçide Ahl-i Ray bilen nomlangan müştehitler ve bir manada ularga qilingan tanalar ve bu tanaların asaslıymı, asaslı emasligi doğrusu muhtasar suhbatlarımızla ortaklaşamız. Bu hakkında münasebatlarımızla elbette bildiremiz. Ahl-i Ray ne degani? Ahl-i Ray manası da Ray özü fikir. Doğru mu? Ra'yun fikir. Fikir egeleri degan manada kadimden Abu Hanife rahimahullah ve okşinin mezhepleri Tavurrağı Kufa medresesine nisbeten nima qilingan aytilgan ve kitaplarda bazı cebhelerge etibar karatsanız tanqid sıfatı da karalgan. Bunlar Ahl-i Ray degan manada karalgan. Ahl-i Ray'dan közlengen maksat nima yedi özü? Özü nima yedi? Tanqid nazarı bilan qarayotgan odamlar tanqid nazarı bilan qarayotgan odamlar ahli ray deganda hadis va Qur'ondan tashqari İslom diniga o'zining fikrini qo'shgan odamlar sifatida tanqid qilingan. Lekin aksar ulamolar nazdida ahli ray to'g'ri tushunilgan. Doğru tushunilgan ve Ahl-i Ray'nin özünü usulüge göre doğru baha berilgen. Ahl-i Ray özünü mi? Kaide bu için kimge aytiladi? Qayerge kelganda ray, yani fikir devam etedi. Dese, İslam ümmetinin menbeleri nimeden ibaret? Kur'an'dan, sünnetten ibaret. Kur'an ve sünnetini yaşagan halkı var. Sahabeler var. Uşa halk Kur'an ve sünnetteki bazı meselelerge özlerini, fikirlerini, yani icmalarını koyuşken. Kine, kine mi konu? Yok, bir mi, bir mi? Kine. Derim. Bana cevap var, ben bir şey kabul ediyorum. Ben biliyorum. Hadi, kim yok? Bana cevap var, tayyar da. Kine. Demek Kur'an ve sünnetten keyin icma, sahabelerinin icmaları, keyin ulamalarının icmaları, içtihat meselesi de bu alohida fahm. Keyin nima bor edi? Qiyos bor edi. Qiyos nimadan ibaret? Aynen fikirden ibaret. Qiyosning illetleri bor. Aynen kitap ve sünnetteki hukumlarını illetini qidirish boshlangan. To'xtanglar, nima uchun mast qiluvchi ichimlik harom qilindi? Nima uchun xamir harom qilindi? Bunda asos nima? Nima uchun harom qilingan narsalarni illatini qidirmaymiz, topishimiz kerak degan urinish boshlandi. Mana shu urinishga ahli roy jabhasi ko'zga ko'rina boshladi shu urinishning atrofida. Keyin nima maydonga chiqdi? Maqosidu shari'a maydonga chiqdi. Roy fikr egalari kitob va sunnatdagi hukmlarni illatini izlar ekan İllatni oqibatida shariatning maqsadlari ro'yobga chiqa boshladi. Alloh taolo nimani harom qildi? Xamirni harom qildi. Nima uchun harom qildi? Mast qilganligi uchun harom qildi. Shunaqa deyshti, to'g'rimi? Qimorni nimaga harom qildi? Chunki unda o'zaro odamlar o'rtasida nafrat uyg'otishligi uchun harom qildi. O'rtaga pul tikiladi, bir kishi yutqizgani evaziga ikkinchisi yutganligi uchun harom qildi. Mana shunga o'xshagan narsalarni izlay-izlay oxiri nima ro'yobga chiqdi? Qiyos ro'yobga chiqdi. Endi ahli ray sifatida fikrlar tarqatilar ekan, Hanafiy mazhabini, madrasasini bular ahli ray deb tanqid qilayotgan odamlar, tanqidiy nazar bilan qarayotgan odamlar aslida ahli ray sifatida Imom Malikni ham Imom Shofiyni ham tan olishadi. Chunki Imom Malik hadis kulliyasi ichida bosh toji inson. Muhaddislar barchasi bil ittifoq Imom Malikni muvattolarini oldisida bosh egishadi. Muhaddis deyishadi. Lekin shu bilan birga
İmam Malik kıyasını tan oladı. İmam Malik'in ustazlarından birini atını mı? Aleyküm selam. Aleyküm selam. İmam Malik'in ustazı mı Şafii? İmam Malik'in ustazı. Ustazı Rabi'atul Ray. O kişi uzun ahli fikir. Ustazları ahli fikir. Rabi'atul Ray hakkında bir acayip kıssa var. Bir mücahit insan turmuş kuradı, üylenedi. Üylengenden keyin cihatke ketedi. İslam cihatları cüde terkigen peydi. Tabi iller davru. Cihatke ketip 30 yıl yobup ketedi. 30 yıldayken kayıtıp gelse Medine-i Munavvara'da bir insan sohbet kılıyordu. Yani ders ödüyordu. Dersini ödüp hangi men yobup kaladı. Cihattan kayıtken insan. Keyin, hutbandan keyin namazını okuyandan keyin uyga baradı. Uyga varsa uyda bitti, ayağı oturup da bitti, katta yigit çıkıp gidiyordu. Raşk kılıp kılıçıga yapışadı. Siz tohtayın, bu sizi farzlandığınız deydi. Siz bilen turmuş kurgandan keyin deydi, bu adamı yani bu balanı dünyaya keltirdim, 30 yıl öttü, 30 yıl kirdi bu adam. Balı. Bu sizi oğluyuz deydi. Keyin aytadı ki, ben deydi, mescitte bir sohbet işittim. Buna ki ilimli adam görmeyken ben kim dese şu oğluyuz deydi. Size oğluyuz şu mescitte imam şu deydi. O şey Rabi'atul Ray şu. Şunu şagirdi İmam Malik. Muvatta'nın sahibi İmam Malik muhaddis uzu. Hadis ilmi boyunca hiç kim o kişiye muhaddis mezzen deyalmaydı. Şu bilen bir ki kıyasını tan aladı. Fikir iğgeleri manası da, illet izleş manası da, kıyasını şeriat maksatlarının asasları manasında kabul kılgan insan İmam Malik Ridvanullahi aleyhim ecma'in bularını fikir egeleri deyilgen. Hop, İslam ümmetinin içide tanqid nazarı bilen karagen uşa kadimdeki az sonlu insanlarını bugünge kadar mirasxorları yetip gegen. Hadirge kadar ham ahli rey sıfatı da bazı fikirlerini gapırışadı Hanefilerge nispeten bular hadisini unça bilmeydi degen gaplarını hazır hem tarikatçı yaptı. Hazır şükürle de bazıları çıkıp alıp uzunca gapırı yaptı. Yüzme yüz bakske çıkalmaydı da arkadan turu alıp namını ala kanaka Mısri, kanaka Musuri yıkılıp koyu alıp hakkı degen gapını gapırı yaptı. Hani Muhammed Can Barlam, hani bir mutke, karo. Ular Hanefi mezhebiye nisbeten şuna kadar tanelerini kılarken biz Ahl-i Sünnet ve Cema'a kadimden o şey İslam ümmetinin ittifakına göre Ebu Hanife'nin müştehidi mutlak ikenliğini, hadis varası da muhaddis ikenliğini, fikh varası da yetük insan ikenliğini görgenmiz. Berçe müştehitler uzat doğrusu da işançlı geplerini kaldırışken. Bazı taneler o ispatını topmayan taneler. O şahli etkendik bazı tanqidi cebhenin adamlarından tarpegen gepler etibarge malik mes. Bunların gepleri alınmıydı. İslam ümmetinin Kur'an ve sünnetke suyanarak fikhi menbe, fikhi cebheye nisbeten ahliray meselesi biraz yengirrak. Tanqidigen adamlara münaka küçülü tanqidigen. Ahl-ı Ray degen, keyinçelik ispatını topgen, kitab-ı sünnetten taşkarıya çıkma geldiği kurulgen. Ebu Hanife dediler, min bir iştihad kılarken ben, o şey iştihadım kitab-ı sünnetten ikenliğige işançı bulmagen adam ergeçmesin degen. Bu degeni iki kıl manası var. Bittesi, özlerini mesuliyetlerden, yani zimmelerden mesuliyetini sakıt kılış var. Beni şahsi yapımda ergeçmediğim ben aldım. İkincisi, illa İslam'dan, dinden yapırsam kitab-ı sünnetki suya niye etmem degen. Uşan için dava var bitti. Eğer beni yaplarım ki kitab-ı sünnetten başka yap aralaşken bulsa anlayın. Ben kitab-ı sünnetten yapırı yapmem degenler. Şahsi fikirlerim din bu miydi? Şahsi fikir demek o ahl-ı ray degen bahage layıkmez. Şahsi fikir mesu, kitab-ı sünnetke asaslanan fikir. Lekin nazik cebhe var. Fikh usulü de biz muamele, halal haram meselesi, ibadet meseleleri, aldı birli meseleleri geldi biz geçe. Şimdi akide meseleleri var.
aqida masalalarida ahli roy degan tanqid endi bir insonga nisbatan kufr nisbat berish. Aqida masalasida inson shaxsiy fikrini aytib, mana shu aqida desa nima bo'ladi? Dindan chiqadi. Chunki aqida masalalari faqat va faqat ta'abbudiy bo'ladi. Ta'abbudiy nima edi? Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan bizga kelgan rivoyat bo'lish kerak. Illa ba'zi masalalar bor, ijtihodga majbur bo'linadi. Qaysi biriga yurishni bilmay qolinadi. Ba'zi masalalar bor, masalan Qur'oni Karimning o'zida 6 ta oyat bir-biriga 3 tasi boshqa ma'nodan, 3 ta boshqa ma'nodan fikrni chalg'itishi mumkin. Masalan Alloh taolo Ar-Rahman alal arshista va dedi bir ma'no bir oyatda. Boshqa bir oyatda nima dedi? Va huwa ma'akum aynama kuntum dedi. Boshqa bir joyda sab'a samawati intibaqo. Boshqa bir oyatda yana boshqa oyatlarni bir-birlariga qo'ysangiz bitta xulosaga kela olmay qolasiz. Kela olmay qolasiz. Bitta xulosaga kelyotgan odam gapini qat'iy qarorining ustiga qura olmaydi. Chunki boshqa ma'nolar bor, ehtimollar bor. Ehtimollar mavjud ekan istidlollar soqit bo'ladi degan qoida bor. Ida vujdal ihtimol saqatal istidlol. Qoida bu. Ehtimol bor joyda dalil qat'iy dalolatga ishlamaydi. Bugun o'sha ahli roy deb Hanafi mazhabidan shakllangan Hanafi mazhabining yog'dusi bilan kelajak avlodga aqidaning madrasasini tashkil qilgan Maturidiylarni adashgan deyatganlar yoki Shofiiy rahimahullohning yog'dusidan shakllangan Ash'ariy mazhabini adashgan deyatganlar ular o'sha ehtimollarni e'tiqod sifatida dalil ma'nosida o'rtaga qo'yibdi. E'tiqodda ehtimoliy ma'nolarni. Masalan, Alloh taolo osmonda deyapti. Alloh taolo osmonda. Dalil biz qo'limizda bunday qilyapmizki, o'shaning uchun osmonda deyapti. Bu bir qancha shani' narsalarni, xavfli vaziyatlarni yuzaga chiqaradi. Fiqhda ba'zi masalalarda masalan kelishmovchilikni ehtimoli yengilroqdir. Ba'zi masalalarda, lekin aqidadagi bunday gaplar, ehtimoliy masalalarni o'ziga dalil qilayotganlar natija o'laroq mavzuning oqibatiga qarasangiz, o'zlaridan boshqalarni adashganlikka, eng yengili ahli bid'atga, og'irrog'i ahli kufrga nisbat beryapti. Xavotirli joy mana shu joyda. Biz ijtihod masalalaridagi ulamolarning usullariga, ularning o'rtaga qo'ygan qoida asoslariga voqif bo'lmagunimizga qadar, ulardan xabardor bo'lmagunimizga qadar ularning ijtihodlari o'rtasidagi ilmiy asoslarni to'g'ri tahlil qila olmaymiz. Tushunmaymiz, nimaga bunaqa bo'lyapti deyveramiz. Oqibatda agar biz ijtihod egalarini, mujtahid allomalarimizning qilgan ishlarini to'g'ri baholay olmasak, atrofda yurgan, maydonda yurgan odamlar masaladan bexabar odamlarni boshini aylantira olyapti. Oladi ham. Javob yo'q chunki. Hech narsaga kirib kelishib, Maturidiy adashgan deyapti. Nima qilamiz endi? O'sha o'tirgan odam 100% Maturidiy. Bizni hammamizni eng kamida ahli bid'at deyapti. Bo'lmasa kofir deyapti. Endi nima bo'ladi? Qanday qilib ularga javob beramiz? Mana bu o'rinda nozik masala yuzaga chiqyapti. Eng nozik joy mana shu joyda. Ularni nomini aytib, "Voy, sen noto'g'ri qilyapsan" desak, "Sen nimaga talashaverasan?" deyishyapti. Menga misol uchun. Men talashmayapman. Mana shu o'tirgan 100% odamni kofir deyapti ular. Nomini aytmayapti-ku. Sen bilmaysan nimani nomini aytayotganligini. Qachonki shu boshimizga qurol ko'tarib kelib bizni so'ygandan keyin tushunasanmi? Iroqda borib odamlarni bitta-bittalab so'yishdi. Keyin aytishdi, "Ha, bular adashgan" deyishdi. Illoki so'yish kerakmi odamlarni to bular ahli bid'at ekanligini tushungunimizga qadar? Ha, ulamolar bekorga aytayotgani yo'q bularning qilayotgan ishini. Men bu shu vaziyatni kuzatyapman hozirgi kunda. Turkiyada ham shu vaziyat. Iordaniyada ham shu vaziyat. Marokkoda ham shu vaziyat. Shimqitiylarni diyorida ham shu vaziyat. Angliyada ham, O'zbekistonda ham, Qirg'izistonda ham shu vaziyat. Bir xil. Bir xilligini bir necha ehtimoli bor. Birinchisi bir joydan tarqatilyapti virus. Ya'ni bitta fabrikadan chiqyapti u virus. Fabrika bir xil.
O kaysi tilde gapirmasin, hamma joyda o'sha bir xil fitnani tarqatyapti. Demak, buni chiqqan joyini ko'rish kerak. Qattan chiqyapti bu? Nima sababdan chiqyapti? Uni bilganimizdan keyin atrofimizda odamlarga tushuntiramiz. Bu virus, ya'ni xashava virus, xashaviylar. Qadimda xashaviylar edi. Karromiya tariqatining odamlari edi bular. Bugun o'zlariga salafiylik, sal oldiro vahobiylik nomini qo'yib olgan edi. Biz sunnatga, kitobga ergashamiz degan odamlar bitta joydan tarqatilyapti. Bitta manzildan butun dunyoga tarqatilyapti. Demak, u maqsadli. Maqsadli u. O'zlaridan boshqalarini ahli bid'at kufriga nisbat berishlari maqsadli. İslam diyarlarida hozir urush bo'layotgan o'lkalarning 99% İslam diyarları. Sal bosildi, lekin 10 yil oldin butun qon qaynayotgan, o't olov, vayronagarchilik bo'layotgan mamlakatlar qayerida? Musulmon yurtlar edi. To'g'rimi? Musulmon o'lkalarni vayron qilinayotgandi. Qana qilib vayron qiladi? Mana shunaqangi ideologiyalar bilan vayron qiladi. Ideologiya bo'lmasa, hozir birinchi sekin-sekin gapirib birodar yaxshimisiz, ha siz Maturidiymisiz, ha adashgansiz. Birodardan boshlaydi. Qanaqa adashganman? Ha adashgansiz. Maturidiylar adashgan. Mana dalil deb. E siz adashganda kofir ham bo'lgan ekansiz. Tavba qiling. Ya sen nima deyapsan? Ya sen kofirsan. Bu janjal boshlanib kattalashtiriladi. Katta bir qor topiga aylantiriladi. Keyin uni bitta yumalatib olsa bo'ldi. Bütün hamma qishloq-qishloq, shahar-shahar pachag'ini chiqarib yuboradi. To'xtatib bo'lmaydi ki. Mana vaziyatning og'ir jihatlari. Ijtihod egalarini ahli ro'y deyishdan boshlandi bu gaplar. Ahli ro'y bular, ahli fikr bular. Ahli fikr masalasida biz İmam Malikni ham ahli fikrligini, İmam Shofiyini ham o'z o'rni kelganda, ahli fikr deganda agar mana shu narsalar tushunilayotgan bo'lsa, mujtahid imomlarni Ahmad ibn Hanbaldan tashqari, uch mazhab imomlari, Sufyon as-Savriyni, Ishoq ibn Rohavayni, hattoki İmam Buxoriyni, hattoki Abu Davudni ham ijtihod masalasida ahli ray ekanligini butun ummat tan oladi. Ijtihod egalari bular, ahli ray masalasida Abu Hanifani o'zi xato qildi degan odamlar to'xta. Bu gapinga ko'ra ahli rayni mana bu asoslar ustiga qurib gapiryapsanmi? Ha, demak İmam Malik ham shu, İmam Shofiy ham shu, Sufyon as-Savriy ham shu, Ishoq ibn Rohavay ham shu. Barcha salaf ummatni ijtihodga, hattoki bu gap sahobalargacha ham boraveradi. Sahobalar ham ahli ro'y bo'ldi ba'zi o'rinlarda. Fikr gapirishdi, chunki dalillar o'rtasini muvofiqlashtirish o'rni kelib qolgan paytda aql, sarih aql dalil sifatida yuzaga chiqdi. To'g'rimi? Sarih aql dalil sifatida yuzaga chiqishligi talab qilindi. Chunki Oysha onamizdan rivoyat bor. Ibn Umar radhiyallohu anhu otamdan deb rivoyat qilganlar aytadilarki, o'lgan odamni ortidan qolganlarning yig'isi sababli o'lgan odam azoblanadi degan hadis. Ravilar kim? Ibn Umar. Ibn Umar kimdan rivoyat qilyapti? Umar ibn Xattobda. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Nabi sallallohu alayhi vasallamdan. Bu oltin silsila bu. Hamma ikkita sahoba, bittasi payg'ambar alayhissalomdan oldim deyapti. Bularda yolg'on bo'lishi mumkin emas. To'g'rimi? Bu hadisga ko'ra biz xulosa qilamizmi deb tursak, birdan Oysha onamiz chiqyaptilar-da, Oysha onamiz payg'ambar alayhissalotu vasallamni azvoji mutahharotlaridan, butun mu'minlarning onasi, sahobai jalil, bu zoti sharifa maydonga chiqib aytayaptilarki, bu hadis deyaptilar, yuqorisida boshqa gap bor deyaptilar. Bu hadis oyatga to'g'ri kelmayapti deyaptilar. Oyati karimada Alloh taolo nima dedi? Vala taziru waziratu wizra ukhra degan. Bir kishining gunohi ikkinchi kishiga yuklanmasligi kerak. Qanaqasiga o'lgan odam tirik odamni yig'ilsi bilan azoblanadi. Bo'lmaydi bu deganlar. Mana ijtihod fikr yuzaga chiqyapti. Oysha onamiz Qur'oni Karimga bu aytilgan hadis to'g'ri kelmayapti deyaptilar. Javobi nima buni? Desa Oysha onamiz aytdilarki, bu hadisni yuqorisida boshqa gap bor edi. Umar eshitmagan ekan deganlar. Yuqorisida gap nima? Shunaqa fikr bo'lardi yahudiylarda. Yahudiylarning fikrlari ichida o'zlarining dunyo qarashlarida o'lgan odam
ortada qolgan odamning yig'isi bilan azoblanadi degan fikri bo'lardi. Yahudilardagi fikr edi u. Dedilar. Boshqa bir o'rinda payg'ambar alayhi salatu vasallamga savol berganlar Oysha onamiz. Oysha onamiz islom ummatining dinini to'rdan birini tarqatgan ayol. Bilamiz-a? Islomni eng ko'p roviysi sifatida Abu Hurayradan keyin turadilar. 6000 ga yaqin rivoyat hadis rivoyat qilganlar. Abu Hurayra 7000 ga yaqin. Raqamlarda biroz farq bo'lishi mumkin. Misol tariqasida aytayman. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilarki bir hadisda "Man nuqisha faqat uzziba" dedilar. "Man nuqisha faqat uzziba." Kim hisob kitob qilinsa, kim manaman degan odam astoydil hisob kitob qilinsa, batahqiq azoblanadi. Hisob astoydil bo'lsa najot yo'q hech kimga. Allohning rahmati borki kechiradi. Shunda oysharimiz hayron bo'lganlar. Axir Qur'onda Alloh taolo fahasibu hisaba yasira bir qancha oyatlarda bor. Hisaban yasira bor. Ha? Alloh taolo hisob qiladi, nuqisha qiladi, lekin yasira ki deyapti. Yengil hisob qiladi-ku. U qanaqasi degan hadisga oyatni muqobilada o'rtada fikr maydonga chiqyapti. Sarih aql maydonga chiqyapti. Tushuntirib bering deydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam zalika al-arab deganlar. Bunisi ko'rsatish xolos deganlar. Hisaban yasiroda nuqisha yo'q. Astoydil surishtirish yo'q. Faqat ko'rsatiladi. Mana xatolaring bor, bo'ldi kechirdim deyiladi. Allohning fazli bilan ketiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam buni bayon qilib berdilar. Demak, masalaga ilmiy yondasharkansiz, islom ummatiga qilingan ta'nalarning deyarli barchasi mag'lub bo'lganligini ko'rasiz. Ilmiy yondasharkansiz. Agar hissiyot bilan yondossak, biz doim yutqizib qo'yamiz. Yutqizamiz. Shuning uchun islom ummatini bugungi qadar himoya qilib kelgan jabha ulamolar jabhasi ekanligini esdan chiqarmaslik kerak. Bugun ham ulamolarga yuklatiladi vazifa. Bugun ham har bir zamonani o'zining ulamosi bor. U qadimgi ulamolarga haybatlanib, bugun unaqa gap yo'q deyilmaydi. Bugun siz shu zamonaning ulamolari. Millat xalq sizga kelib dinini so'rayapti. So'rayotgandan keyin siz ahli ilmsiz, ahli zikrsiz. Va o'z o'rnida bu sharafli vazifaga Allohga hamd aytishimiz kerak va shu bilan birga mas'uliyatni his qilishimiz kerak. To'xtab qolmasligimiz kerak. Millat xalq o'tib ketmasligi kerak bizdan. Millat to'xtamaydi. Biz to'xtab qolmasligimiz kerak. Imomni kunlik vazifasi bo'lish kerak. Hamma sohadan o'qib o'rganish kerak. Chunki dinning kelajakka yetkazuvchi karvoni ulamolar karvonidan o'tadi, boshqa yo'li yo'q. Siyosiy jabhalarga tikilsangiz, siyosiy jabhada doim inqirozga uchradik biz. Har doim har tarafdan kaltak yedik. Lekin ulamolarning sharafi, ulamolarning jasorati, harakati bilan din bugungi qadar yetib keldi. Ana shu usul bizlarga eng muhim narsalarni bildiradi. Sal oldinroq bu gap yo'q edi. Undan oldinroq umuman dinimiz haqida gapirishga imkon yo'q edi. SSR davrida musulmonman degan odamga tazyiq bor edi. Uydan eski kitob chiqsa, quloq bo'lardi. Qattiq tazyiqlarga uchrardi. Undan qutuldik. Alhamdulillahi robbil alamin. Mustaqillikning eng katta yutuqlaridan biri biz musulmonlarga dinimiz qaytib kelganligi. Dinimizga imkon bo'lganligi. Endi shu diniga erishgan millatni o'zaro bir-birlari bilan urushtirishni xohlaydiganlar uxlayotgani yo'q. Ular har doim tetikda, ya'ni qo'lida qurol ushlab turibdi. Qanaqa qilib otsak ekan bularni deyapti. Buni tushunmagan, buni bilmagan, eski davrlarni ko'rmagan, eski vaziyatlardan bexabar, yomon vaziyatdan yaxshi vaziyatga o'tganligimiz tahlilini tushunmagan odam bu ham yomon vaziyat deb ichimizda muammo chiqarishga urinyapti. Bu siyosiy urinish bu. Bunga harakat qilib yurganlarning ko'pi bilmasligi ham mumkin. Nimaga aralashib qolganligini bilmasligi ham mumkin, lekin bunga aralashayotganlar siyosiy o'yinchilar. Biz buni tushuntirishimiz kerak. Nimaga masalan palonchiga gapiraverasiz deb doim shuni takrorlashyapti.
Ben bunu kayta kayta aytayotganimiz sababi nima uchun gapirayotganimizni ta'kidlash uchun gapirayapman. Masalan deylik, hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'zicha aktiv zo'r ishlarni qilaman deb hech narsa qila olmayotgan bir bola bor. Besh barmoqchi. Hech narsa qila olmayapti. Ya'ni islomiy dunyoqarash tushunchada Hazrat Rahimahullohga saytni men ochib berganman, eng zo'r ishlarni men qilganman deb harakat qiluvdi. O'ziga qo'yib qo'ysa hech narsa qila olmayapti. Natijada nima bo'lyapti? Chiqib olib turib ulamolarga tashlanyapti. It yo'lbarsga tashlangandek tashlanyapti. Imom Zohid Kavsariyni Kavsariy tariqati adashgan bular sufiylar deb maqola yozyapti. Zohid Kavsariyni endi Zohid Kavsariyni adashgan deb maqola yozarkanda, men uni besh barmoqiysan, haddingni bil desam, men odamlar bilan urushayotgan bo'larmishman. Ya? Yiginani o'zingga sanchish vaqti kelgan paytida og'rirkanda, birovga sanchsang hech narsa qilmas ekan. Imom Zohid Kavsariylar bizning imomlarimiz, ustozlarimiz, bizning sanadimiz shular orqali ketadi. Agar u sanatni olib tashlasak, yo'lda biz yo'qolib qolamiz. Biz dinni kimdan olyapmiz axir? Asli vaziyatni tushuntirishini aytayapman. Bittasi chiqib aytayapti, Buxoriy bilan Maturidiy aqidasi o'rtasidagi farq. 6 ta dars qilyapti. Va 6 ta darsda Maturidiylarni tamomila adashgan ahli bid'at gaplari mutlaqo olinmaydigan odam deyapti. Maturidiylar deyapti. Men aytayapman, "O, sen haddingni bil. Tarjimani noto'g'ri qilyapsan." Zavohir kalimasini kitob sunnat deb tarjima qilyapsan. Xiyonat qilyapsan, atrofingda o'tirgan 99% nima deganingni tushungani yo'q. Illa nimani tushundi, Maturidiylar adashgan degan seni xulosangni tushunib turibdi xolos. Va o'sha seni atrofingdagi odamlar Maturidiy aqidasidagi yuzlab, minglab, millionlab odamlarni adashgan deb ularga nafrat tarqatyapti. Indamayimmi? Jim turayimmi? O'zimni yaqinimda bir ikkita odamlar aytyapti, jim bo'ling deb. Nimaga jim bo'lishim kerak? Maydonni bo'shatish kerakmi ularga? Nima desa maylimi ularga? Ular muloyim, ha, muloyim qotillik qilishyapti. Indamaslik kerakmi? Yo'q. Jonimiz tanimizda bor ekan, bularga qarshi agar imomlarimizga sakrasa, ulardan baland sakraymiz. Bizga shaxsiy gaplari bo'lsa, bizga unga javob qaytarishimizni ehtiyoji ham yo'q. Qaytarsak xato ham bo'ladi. Shaxsimizga gapirsa, javob qaytarsak xato bo'ladi. Chunki biz shaxsimizni oqlamaymizki. Wala tuzakku anfusakum. Wallohu a'lamu biman ittaqo. O'zingizlarni oqlamanglar. Alloh biladi kim taqvodorligini. To'g'rimi? Lekin imomlarga til uzatar ekan jim turishlik ahli ilmlarga, biz talabamizda ahli ilmlarga nisbatan xiyonat deb qaraladi. Boshqa nimamiz bor bizda? Ahli ilmlarni himoya qilmasak nima xizmatimiz bor? Nima qilishimiz kerak? Boshqa sohalarni ko'ringdi. Men harbiylarga dars o'tdim 2-3 kun oldin. Savol berdim. Sizda harbiy kiyimingizni farshivka qilib ko'chada bir kishi kiyib yurgan bo'lsa, sizlar nima qilasizlar? Ushlaymisiz, jinoiy javobgarlikka tortiladimi? Harbiy kiyimni ruxsatsiz kiyishga haqqi yo'q hech kimni. To'g'rimi? Ularga qonuniy asosda jazo qo'llanilgan. Hop, tibbiyotdan so'rab ko'ringdi. Bir odam tibbiyotdan ruxsatsiz, diplomsiz to'tta odamni uyiga olib borib operatsiya qilsin. Odam o'ldirishlik bilan jinoyat malakalanadi. Qasddan odam o'ldirdi deyiladi. To'g'rimi? Ha, dinda xohlaganda gapiryapti-ya ular. Bizi soha egalarimiz buni jinoyat ekanligini aytsak ham gapirma deyishyapti. Demak, maqsadlimi? Maqsadli. Butun dunyoda bo'lyapti bu. Butun dunyoda maqsadli. Nima uchun? Islom o'lkalarida urush to'xtamasligi uchun qilinyapti buni. Bular kirgan joyda ixtilof. Bular tarqalgan joyda fasod, tortishuv, bahs, nafrat tarqatilyapti. Shu kunga qadar aynalloh gapini, aynalloh savolini bergan odam yo'q edi bizda. Buni bu savolni berib tarqatib musulmonlarni ichida faqat va faqat nima qilib tarqatishyapti? Nafrat, ixtilof tarqatishyapti. Natija agar indalmasa, maydonni bo'sh qo'yib qo'yilsa, o'zi 10 dona odamdan boshlandi, hozir 1000 ta bo'ldi misol uchun.
Borib 10 mingta, 100 mingta ham bo'lishi mumkin. 36 millionga 100 mingtaning fasodi yetadi. 100 mingta bo'lgandan keyin 100 mingtaga bu O'zbekiston dorul kufr, kofirlar mamlakati bu joy. Nimaga? Chunki Maturidiylar hammasi. Ular kamida ahli bid'at bo'lmasa kofir. Desa 3-chi, 5-chi etapda O'rta Osiyodagi eng strategik ahamiyatga ega bo'lgan O'zbekiston qonga botiriladi. Ko'rmadikmi? Iroqda yurgan bolalarni 18-20 yoshlar bolalar maskani taqib olib ekranga gapiryapti. Yaqinda boramiz, ariqlarda qon oqizamiz. Bitta-bitta soyamiz hammanglarni deb o'zbekcha gapirayotgan, qo'lida qurol ko'targan musulmon bolalarimizni ko'rmadikmi? Ko'rdik-ku. Men buni xayolimdan, kallamdan to'qib chiqarmayapman-ki buni. Eng katta riskni zimmamizga olib bo'lsa ham, bularni asli kelajagini, ya'ni asli strategiyasini ochyapmiz. Sabab nima? Dinimizni himoyasi uchun. Mayli biz bu dunyodan o'tamiz, o'lim bitta bo'ladi. Hech qachon qochib bo'lmaydi. O'lim kelsa, mulaqikum degan Alloh taolo. Maut o'lim sizlar o'limdan qochasizlar fa innahu mulaqikum degan. O'limdan qochilsa, qochish orqadagi xavfdan qochiladi, to'g'rimi? Vaholanki o'lim ro'baroyingizdan chiqadi. O'limdan qochib bo'lmaydi. Qaysi tomonga yuzlaning, o'lim o'sha tomondan keladi sizga. Qochib bo'lmaydi-ki. Xo'p, nimadan qo'rqaman? Qadarim aniq bo'lgandan keyin nimadan xavotir qilaman? Hech narsadan qo'rqmayman. Illa Allohning oldidagi mas'uliyatdan qo'rqaman, shuning uchun gapiryapman. Islom ummatining mana bu jabhasi bunga ya'ni birlash kerak. Men o'zimga aytaman doimda, menga ba'zilar aytadi, nimaga sizdan boshqalarni yordamga chaqirmaysiz? Nimaga chaqiraman? Meni eng katta yordamchim Alloh taolo. Bunga gapirishdan ko'zlagan maqsad mas'uliyatni eslatish xolos. Har bittamiz so'ralamiz. Har bittamiz o'qigan kitobimizdan, egallagan mavqifimizdan so'ralamiz. Bu sharafli mavqif, undan tashqari mas'uliyati bor. Indamagan sari ko'payib ketyapti bular. Indalmagan sari. Yoshlarimiz ichida o'sha mantiqiy nima asosda gapirayotganini bilmagan minglab bolalar bosh aylanyapti. Alhamdulillahi robbil alamin, qo'liga qurol ko'tarib siyosiy o'yinlarning ichida yollanma askar bo'lishlik xatosini tushundi ko'pi. Ko'pchiligi tushunib to'xtab turibdi. Lekin bu insonda tabiat bor, esdan chiqaruvchanlik. Bir tushunadi-da, atrofidagi muhit yana to'g'ri shakllantirilmasa, yana ketib qolaveradi. Shuning uchun biz bu potensialni to'g'ri foydalanishimiz kerak. Bizdagi kuch juda kuchli. Qaysi ma'noda? Ilmiy ma'noda. Ahli sunna val jamoaga Alloh subhanahu va taolo g'alaba tabiatini bergan. Ahli sunna doim g'alaba qiladi. Alloh taolo uni himoya qiladi. Man ada li valiyan faqat azantuhu bil harb. Imom Buxoriyda rivoyat. Hadis qudusiy. Kim meni do'stimga qarshi dushmanlik qilsa, unga qarshi urush e'lon qilaman degan Alloh taolo. Ahli sunna Allohning do'stlari. Abu Hanifani tanqid qilgan zamonasidagi, undan keyingi, bugunga qadar minglab, millionlab odamlar chiqdi. Qani ular? Yo'q. Abu Hanifa turaveradilar. Imom Maturidiy adashgan deganlar, bugun paydo bo'lyapti, oldin ham bir paydo bo'lgandi. Qani ular? Yo'q. Bugungilar ham yo'q, yo'qoladi ozgina o'tgandan keyin. Imom Maturidiy turaveradi. Biz mana shu g'alaba va'da qilingan jamoani hamkori, hamrohi bo'lishimiz kerak. Shunda Alloh subhanahu va taoloning nusratiga noil bo'lamiz. Demak, usulul fiqdan tashqari usuli din, aqida masalalarini to'g'ri o'zlashtirishimiz kerak. Masala chiqmasdan hali masala chiqmasdan oldin ham maqolalar yozib, bu masalada bahslar qilib, ya'ni ilmiy suhbatlar qilib, oz-oz bo'lsa-da kitobdan, sunnatdan, salafning fahmidan, usuli qoidadan odamlarga tushuntirib borishimiz kerak. Odamlar to'g'rilikni o'rganib, ilmni o'rganib, maydon to'la borsa, ahli bid'at kira olmaydi. Ahli bid'atni kirishligiga eng katta sabab senzura. Men ko'p jon kuydirib gapiryapman. Ya'ni senzura qilish, dinni gapirishdan to'sish ham ko'pincha ularga xizmat qiladi. Ha, to'sib qo'yadi, gapirtirmaydi, imom oldiga kelsa dars bera olmaydi. Qur'ondan
Hiç yok İslam'ın dastlabki tushunchalaridan gapira olmaydi. Faqat juma kuni gapirishga majbur, boshqa paytda kelgan paytda dars bera olmaydi. Shu narsalarni tashkil qilish kerak. Ben canlı muloqotda ham gapiryapman, mutasaddilar ham buni o'ylash kerak. İmamlarımız şu, naib imamlar sizler, baş imamlar ham o't keldi bu yoqqa o'qishyapti, o'rganishyapti. Shularga imkon berish kerak. Hammasi fidokor insonlar. İmamlarını mana ichida yuraman, bilaman. Sizlar ham o'zingizlar juda yaxshi bilasizlar. İmamlik umuman oilaga ko'taradigan ish emas. O'zi aksariylar oylik ishlamaysizlar o'zi. Xudo uchun ishlab yurgan odamsizlar. Bitta odamni o'sha imomni tanqid qilyapgan odamni olib keling. 3 kun imomlik qila olmaydi. Xalq bilan muomala qilish. Bilasizlar qanaqa vaziyatlarga tushasizlar. Lekin nima gap so'z bo'lsa, imom gap eshitaveradi. Nima bo'lsa, imomga ta'na qilinaveradi. Unaqa bunaqa qahramon topilmaydi o'zi aslida. Hozir imomlarni obro'sini himoya qilishimiz kerak. İmamlarga imkoniyat berishimiz kerak. Bu imamlar barcha ahli bid'atni tushuntirib qo'ya olaydi. 90% dan oshiq xalq imamlarga labbay deb turibdi hozir. 10% kallasi aynigan bor. Shu 10% kallasi aynigani birgalikda, hamkorlikda, hamrohlikda dinini tushuntirishimiz kerak. İnşallah shunda natijalar bo'ladi. Hozir ham yomon emas. Men endi mas'uliyat zikri o'rni bo'lganligi uchun biroz bu tarzda gapiryapman. Alloh taolo o'zi ishlarimizga rivoj bersin. Qadimda o'sha ahli ray haqidagi gapdan kelib chiqyapmiz buni. Ahli ray deb tanqid qilishlikdan boshlangan gap hodirga kelib nimaga aylandi? O'sha ahli bid'atga, ahli kufrgacha nisbat berish va natija o'laroq keyin kelajakda musulmonlarni orasida qon to'kishlikka urunish qilinayotgan harakatlarning natijasi. Keyingi etap, keyingi etaplarda shular bor. Hayotda ko'ringan tajribalar va o'sha o'yin qaytadan o'ynalayotganini ko'rib turibmiz. Bu o'yinga endi biz nima qilmasligimiz kerak? O'ynamasligimiz kerak. Ular o'ynayotgan o'yinni buzishimiz kerak. Suriyada bitta ahli ilm, Ramazon Buti rahimahulloh turib berdilar. Bir dona odam turdilar, oxiri nima qilishdi? U kishini ham shahid qilishdi. O'sha shahid bugunlarga qadar Ramazon Butiyni murtad, saroy mullasi, kitob yuklangan eshak aytmagan gaplari qolgani yo'q. Ha? Lekin eng qiziq hodisani aytaman sizga. Ramazon Butiyga suiqasd uyushtirilganda hech bitta tashkilot zimmasiga ola olmadi. Bu nimani bildiradi? Agar o odam saroy mullasi, murtad, kofir, kitob yuklangan eshak sifatlarga loyiq bo'lganda birorta jamoat chiqib biz shunday badbaxt odamni o'ldirdik, sharafli ish qildik deya olardi. Deya olmadimi? O odamning sharafini bilishardi. Bir odamni qatl qilib qo'yib, buni men o'ldirdim deya olmadi birortasi. Desa o'ziga nisbatan minusligini bilardi hammasi. Sharafli inson edi u. Zamonasini eng peshqadam olimlaridan edi u. Hatto hukumat tarafga yuklashdi. Biz o'ldirmadik, hukumat o'ldirdi dedi. Hukumat yo'q, u o'ldirdi dedi. Ya'ni shunaqa obro'li o'ldirishi mumkin bo'lmagan odam edi u. Jinoyat qilib qo'ygandan keyin jinoyatchilar ya biz qilmadik deyishdi. Mana shu sharaf bir bitta ahli ilmga dunyo bo'yicha kifoya qildi-da. To'g'rimi? O'sha o'sha zotni gapi to'g'ri chiqdi oxiri. Urush boshlanmasdan oldin mitinglar bo'layotgan paytda kimlardir o'sha mitingga chiqqan odamlarga qurol taklif qilayotgan paytda mehrobda turib gapirgan edi. Oy yoshlar, buni qilmanglar. Sizlarga qurol berayotgan kimligi noma'lum odamlar. Bu ishni orqasidagi odamlar hech qachon musulmonlarning omonda bo'lishini xohlamaydi. Sizlar qurol ko'tarasizlar. Sizlar ko'targan qurolning oqibatida oddiy xalq qiriladi. Oddiy xalq qirildi, qirilib ketdi. UNESCO e'lon qildi, UNESCO 6 million yetim qo'limizda yordam beringlar, o yaxshilar deb. 6 million Suriyada qolgan yetim. 6 million yetimni otasi o'lgan bo'lsa, 6 million odam o'ldi degan u. Onasi ham qo'shilsa yana qo'shiladi. O'sha 5 ta
seviyesiz bolalarını biz cihat kılıyapmız. Söz erkilliği degen davasının arkasında kılıngan iş bu. Kılıngan oyun, strateji bu. Oşu oyunlar toxtaganı yok. Yana kaytib aytay. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda ulamolarga, talabalarga, ahli ilmlarga ular xohlagan gapni gapirib bermayotgan din odamlariga nisbatan obro'sizlantirish kampaniyalari. O'sha yuqorida aytganimdek ahli ray, Maturidi, Ash'ari bular, sufi adashgan qilgan gaplarni tarqatishlar aynan shu taktikani urinishlari. Hali aytdim men, bitta joydan chiqyapti dedim. Zavod bitta, fabrika bitta. Dünyanın qaysi burchagiga borsangiz, hamma ulamolar tashvish qilayotgan yagona malzama, yagona manba salafiylik. O'zini hozir salafiyman deyotganlar. Salafiylikni manbasi qayerdan chiqqan? Qattan paydo bo'ldi bu. Muhammad ibn Abdul Vahhabning ideologiyasidan paydo bo'ldi. Hozir hozirgi salafiyman degan odamlarni gaplashib ko'rsangiz, Muhammad ibn Abdul Vahhabdan ancha bo'lgan ajrab chiqib ketishganlariga. O'sha Muhammad ibn Abdul Vahhab ham bularga asos hisoblanmay qolgan. Biz to'g'ridan to'g'ri chiqib ketyapmiz deyishyapti. Salafiylikni o'zi 300 ga yaqin tafriqaga bo'linib ketdi. Salafiylik o'zi monaqa emas, bir-biri bilan kelishgan joyi yo'q. Hali mustaqil bo'lmasimizdan oldin, jihad haqida, jihad deyilsa al-Qoida tushunilardi. Mustaqil bo'lganimizdan keyin. Yangi o'sha dunyo bo'yicha harakatlar ichida jihad desa al-Qoida tushunilardi. Al-Qoida aqidada Maturidiymiz, fiqhda Hanafiymiz, biz mujohidlarmiz deyishgandi Talibonlar. Usama bin Laden finansiyor edi. Mulla Umar ularni xalifasi edi, amir edi. Xalifa emas, amir edi, ularga bayat qilingan edi. Ular ichida zavohiriy deganlari bor edi, bir qanchalari bor edi. Keyin nima bo'ldi? Al-Qoidadan ajrab chiqib yana bitta salafiy guruh. Endi Al-Qoidani kofir deyishi boshladi. IŞİD, Al-Qoidani kofir dedi, Usama bin Ladenni kofir dedi, Mulla Umarni kofir deyishdi. IŞİD ularni hammasini kofir dedi. Va bütün dünyada mana shu fikrini tarqatib odamlarni kofir bular, murtad, qoni halol, joni halol deyotganlar dastlabki fundament salafiylik edi. Demak, muammo salafiylikni tushunchalarini ochib tashlash, unga barham berishdi. Salafiylik tushunchalariga barham berilsa, ya'ni salafiy deganda o'sha hodirgi o'zidan boshqani musulmon sanamaydigan tushuncha. Muammo to'xtaydi. Unga barham berilmaguncha bu muammo to'xtamaydi. Shuna o'ring. Hozir Turkiyada o'tirib, 4ta 5ta bora bir jamoat darnak qurib olib, odamlarga hidoyani sharhlab, Imom Tahoviyni sharhlab go'yo Hidoya Hanafiylarning kitobi. Biz Hanafiymiz demoqchi. Sharhini eshitsangiz mutlaqo Hanafiylik marjuq deb dars o'tyapti. Tahoviyni o'qiyapti, mutlaqo Abul Ays al-Hanafiyni gapini gapirib o'tiribdi salafiylar. Bular bu gapni tarqatar ekan islom ummatining birlashligi amri mahol. Ularga qarshi biz ularning fikrlarini oshkor qilmasak ekanmiz, janjal nafrat tugamaydi. Bizning ishimiz shaxsiy emas-ki. Men sizlarga umuman dunyodagi bo'lgan vaziyatlarni diagnozini aytayapman. Diagnoz, ya'ni tashxis. Ayni tashxis butun dunyodagi muammo shular sababli. Hech kimga kerak bo'lmagan, hech kim tushunmaydigan masalani tashashadi-da, bilmasangiz ana san bid'atsan, ahli bid'at kofirsan. Ayni Alloh deyapti kelib. O'zidan o'zi. Istavoni ma'nosi nima? O'zidan o'zi. Ahli bid'at bular. Bunga javobni mutlaqo oxiri yo'q. Savol bor, javob oxiri yo'q. Doim janjalga olib boraveradigan masalalar. Bir voqealik bor. Shu salafiy tushunchadagi bolalarni vaziyati bir xonaga yig'ilib olishib, 20 kishi, 30 kishi Afg'oniston kofir ular. Tojikiston hammasi kofir. O'zbekiston mutlaq kofir. Qirg'iziston ular ham kofir.
Orta Asya ketti kafir hanesi. Saudiye, hatta Saudi'den çıkan adı bunlar özü. Ularını Saudi'ye çıkarıp emizip katta kıldı. Bütün dünyaya tarikatı vardı da indi ketkendenkin Saudiye hem murtad kafir onlar. Karasa 20 tane adam hemen kafir kıvıldı. Beç konuda koyan 20 tane Müslüman kaldı. Nende bakalımızsa, şimdi kalıp sen bana mesela dedin, ne diyeti odun? Bana kadar diyeti odun. Ha sana mı kafirsen? Bu oldu, 20 tane adam birbirini kafir diye işi başladı. 20 tane kafir degenlerken timmiydi de kafirleri öldürüş gereği. Müslüman kafir bulsa murtad buladı, onun hükmü katıl. Asli kafirinin hükmü sulh, o bile katıl kıvıydı onu. Doğru mu? Bunlar birbirini öldürgenden ki bittiyse onlardan turda hemen kafir kıvıldı. Bitti uzun Müslüman bu kaldı. Bunda karası oyna turgen iken. Oynaya varıp uzun tükülüp durup sen kafirsen de ilan kıldın uzun öldürdü diyetti. Bu biraz yani lataif ki okşagen gap de lakin bu hakikat biraderler. Men lem yukeffir kafiran fe huve kafir degen kaideni bunlar kuleye kılıç kıvagen. Kim kafirini kafir demesi özü kafir diye. Ben kim midir kafir deyişim kereydi. Bu özüge vazife yükle vaken. Maddini doğru düşünmeydi. Kim midir kafir deyişim kereyken. Kafir demesem kafir bu kalemi. Kıdırıp kıdırıp hemen kafir çıkıp ahire ayna getirip özünü yem ilan kılı yaptı. Bu hatarlı. Bu virüs bu. Neme ki bunu kollab kuvvetle yaptı düşme. Şahzade Salman neme dedi. Biz dedi Amerika'nın yardımı bilen şu günye kadar Vahabilik ne? Hadırgın namı Salafilik. Pul bilen tarkattık dedi. Propagandasını bütün dünya bu içi kıldık dedi. Özü etti, özü tan aldı. Şimdi toktatışımız gereği dedi. Şimdi hazır Saudiye'deki siyasatı kurayım. Ayarlar maşlam insanlara uğradı. Köp narsalarda yenge fatvalar çıkarış yaptı. Ne mi için o? O şey tarkatken propagandası ahırı bumerang bulup özüge kayıtıp geliş ihtimali bu geldiği için ne kıldı? Bundan vazgeçemiz de işte. İşit ularga varıp avtomatını tırap çekerada turuş da işit. Amerika yordam verdi ki intoktadı. Amerika 100 milyar dolarlık kural sattı. O şey payetlerdi. Dünya vakiyelerdeki taşkis bular. Bular buliyetken hadiseler. Buna aitsek sen demek bunu yapar uğrasan. Ha indemeyin mi? Seni kerip öldürsün mü? Balayını varıp cinayeti kısın mı? Uşandaki gözün açıladı mı? Salaflarda bir gap var. Fitneni kelimesinden aldın bilediğerler ahli ilimler hesaplanadı. Fitne hali kelimesinden aldın fitneni köredi. Fitne kelip hamme onu vayran kılıp çıkıp gitken deyinkin bilediğerler cahiller. Onu hamme yan bile uğradı onu. İşit keliyetken peyti de işit. Kelip hali ilan kılıp kımay turgen peyti de 126'da yerden yerik ulamalar kengeçi hat yazdılar ki. O çıkan. Yazıp hatasılar dedi. Ve buna Hazret Rahimahullah umurlarını okurlarıyı düşüp etti. Samaliyot'ta yazdılar şunu. O çıkanı, tercihmesini, şarkını Samaliyot'ta. Uzbekistan'dan Dubai'ye, Dubai'den Hindistan'a uçgarları şöp etti. Benim de ortağım yanmayan uçtum dedi. O şey business class'ta oturup alıp ta borgünce, 3 saat, 4 saat, 3 adı Dubai'ye. Borgünce yazgarlar Samaliyot'ta bitirdiler kitabını. Bitirgenden ki bizge cönet geldiler. Tahrir kılıp tezde basıyorlar çıkarıyorlar kılıp. Uşa payette uşa müsennif adhem de geldiler var. Mülayim bu vala digen balalarda. İşiten biraderler, işit bizim Müslüman biraderlerimiz onlara karşı bu maslik gerek. Onlar toğruş kılı yaptı deyip propaganda başladı. Uşa payette. Bunu hem mi biledi? O propagandanı kıvırgen payeti de kattık. Ben bahs kıyam ben o şu payetlerde. Keyin 126'da ulamanı ularge karşı raddiyesi bağırdı. Sayık bunlar hemisi saray müllesi dedi. O şu payette. 126'da ulama saray müllesi iken. İşitini hata ikenliğini yapırken için saray müllesi buldu o şu payette. Keyin ne buldu? Ha, cim cim bu alıp hazır. Adabli, ahlaklı, en yakşı şeyh Allah'ımı bulup uzun etrafıdaki 5-6 ta adamını başına eğlendirip yürüttü. Müsannif Adham degen bala profili Facebook'ta. Adham degen bala uzu. Bir aile kurup, bir farzand kurup, bir cemiyetke ailesini takdim kılıp namunu bugen balamaz.
Lekin atrofidagi odamlarni boshini aylantirishlikka yaxshigina ibrat bo'lib yuribdi. Namuna bilan ibratda farqi bor. Namuna ijobiy ma'noda, ibrat salbiy ma'noda. Mana shu vaziyatni hozir endi eshitni fitna ekanligini bugun kim bilmaydi? Hamma biladi buni bugun. 126 ta ulamo aytgan paytida uni nima deyshatadi? Saroy mullasi bular deyatadi. Ko'zi ochilmaydi bularni. Ko'zi ochilmaydi. Nimaga? Ular haqiqat qayerda bo'lsa ergashaman degan odamlar emas. Ular haqiqat biz aytgan joyda bo'lish kerak. Mana shu musannif aytgan gap bo'lish kerak. Musannif sen bizni birodarsan, sen bizga aytib berishing kerak haqiqatni. Sen nima desang shu haqiqat. Shuning uchun senga ergashamiz. Evaziga lama xona deb lama olib beraman abitga. Kechqurun osh. Shu bularning hayoti shu. Bularga qarshi, bularni islom ummatining ichidagi fasodiga qarshi gapirsak bizni sen saroy mullasisanmish. Voy safsata vozi. Asli tagi saroy mullasi bular. Tagi. Bular boshqa saroyning mullalari. Oo, saroylarning mullalari bular. Mulla emasda. Ikki og'iz gaplashib ko'rganman. Mutlaqo. U mutolasi ham yo'q bolalar. Qanaqasiga mulla? Faqat ular bizga muxolif bo'lganligi uchun, o'zidan muxolif yasab olganligi uchun bizni yomon, shaxsiy yomon ko'rganlar uni o'ziga mulla qilib olgan. Abdulla Qoraqay aytardi. Alloh rahmat qilsin. Eng yaxshi o'zlariga Abdulla Qoraqa bizga deydi-da bular. Abdulla Qoraqa bularni kelganda yuziga tupurib yorardi. To'g'risi endi Qoraqay aytardi. Odamlar bir masalani bir imomdan so'raydi. Sorasa u imom bu xohlagan gapni gapirib bermasa, bu imom bo'lmadi bu, deb ikkinchi imomga boradi. U ham gapirib bermasa bu bo'lmas ekan, johil ekan deydi, uchinchi imomga boradi. Bu xohlagan, o'zi xohlagan gapni topib beradigan bir imomni topadi oxiri. Bo'ladi, unaqa imom ham bor. Imom deganda faqat biz rasmiy emas, mana shunaqa imomlar bor. Oxiri bu xohlagan gapni gapirib bergandan keyin eng zo'r olim shu ekan deydi. Bunga o'xshagan olim yo'q ekan dunyoda deydi. Tabiat bu. Bu noxolislik bu. To'g'rimi? Shuning uchun biz fitna nazariyalar to'qiyotganimiz yo'q. Fitnani ko'rib turibmiz. Va biz o'zimizni ahli ilm deb taqdim qilmoqchi emasmiz. Biz ulamolarimizning gapiga quloq solib adashganimiz yo'q. Ulamolar bizga aytayapti, ularga quloq solyapmiz. Masala chiqib qolsa ulamolarga murojaat qilyapmiz. Aytgan gapiga labbay deyapmiz, to'g'ri chiqyapti. Menga ba'zilar so'raydi, nimaga aytgan gapingiz to'g'ri chiqaveradi? Masalan, meni gapim emas-ki. Men bir gapni gapirar ekanman, ulamolarni albatta tasdiqidan o'tkazyapman-ki. Ulamolarning gapi noto'g'ri chiqmaydi. Xato chiqsa ijtihodi bitta savob oladigan zotlar bular. To'g'rimi? Ijtihadal hakim fa ida axta falahu ajr fa ida asaba falahu ajran. Bu ya'ni shu masalalarga muvofiq bo'lgan har bir zamonning o'zini ulamosi bor. Ularga quloq solgan odam yutqazmaydi. Bizning shaxsiyatimizni, obro'sini o'ylashga vaqtimiz yo'q. Vaqtimiz yo'q. Bizni maqtagan odamlarga ham aytamiz, adashyapsizlar. Sizlar maqtaganchilik odam emasmiz. Bizni yomonlayotganligiga aytamiz, adashyapsizlar. Chunki qiyomat kunida menga berasizlar ko'p narsalarni. Meni tuhmat qilayotganlar, menga har xil gap gapirayotganlar, umuman mutlaqo imomlarga har xil gap gapirayotganlar berasizlar, to'laysizlar. Ko'zingizni ochinglar. O'zingizlar ishtirok etmagan masalalarga tilinglarni ishtirok qilib javobgar bo'lmanglar. Masala ilmiy masala. Ilmiy masala bilan ergashishimiz kerak. Har xil turli yangi chiqqan tushunchalarni din deb qabul qilib olishlikdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qisqaroq o'di, ya'ni sal cho'zildi. Shaxsiy mulohazalar, savollar bo'lsa, ozgina vaqt ajratamiz. Shunday bir savol qo'yardik-ku, o'zimiz baribir oldin ilm bo'yicha javob beramiz. Javob berishga murojaat qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Agar imkoniyat bo'lsa, nomingizni olsak. Chap. Bo'ldi. Hozir jonli efirda berib yubormay, alohida beraman. Savollar. Bu salomlar boshqa chiqayotganlarni ortasida aslida yahudiylar aralashayotgan joy bormi yo
hammasi o'zi musulmon bo'lib dunyoga kelgan insonlar bor. Yahudiylar mubosharatan aralashishyapti deyish biroz mantiqqa to'g'ri emas. Mubosharatan degan to'g'ridan to'g'ri aralasholmaydi. Lekin yahudiylar vaziyatga qarab kimga imkon bersak, quvvatlantirsak, orqasidan dastak bersak, naqadar islom ummatining ichida janjal bo'lishi mumkin, buni hisobini qiladi. Masalan, hech qachon ahli sunna val jamoaga ko'mak bermaydi bular, hech qachon. Illa hizbiylarga yordam beradi, orqavoroqdan yordam beradi. Angliyada ofisini berdi shularga. 1 kvadrat metri million turadigan joy Angliyada. Yer shunaqa qimmat narsa. Tekinga joy berishgan ofis turibdi, ofis. Borgan o'sha joyga borgan bitta odam bor. Ko'zi bilan ko'rib, borib ular bilan gaplashib kelgan odam. Baxtiyor aka degan odam. Ular ham darsga kelsa kerak balki. Bo'lmasa bilasizlar, akademiyada ishlaydigan odam. O'sha kishi bordim deydi Angliyaga. Borganda bir kirayishlarning ofisiga dedim, juda katta joy deydi. Kirib o'rtadagi odamlar bilan gaplashgan, hizbiylarni ofisi. Nimaga Angliyada sizlarga shunaqa joy bergan, masjid qilmagansizlar desa, biz diniy tashkilot emasmiz ki degan. Hizbiylar aytibdi. Diniy tashkilot emas, bizga siyosiy tashkilot. Voy yaxshi ekan. Nimaga sizlarga tekinga bergan desa, tekinga bergan. Ular bilan kelishib ishlaymiz. Ofisi bergan odamlar bilan kelishib ishlaydi. Kelishib ishlashligi go'yo bu musulmon o'zi. Musulmonu faqat islomimga xizmat qilaman deb o'ylab ishlaydi. U Angliyada o'tirgan odamlar xizmat tahririni manaman degan odamlarini xohlagan o'yinga o'ynata oladi. Xohlasa atlas ishton kiydirib qo'yib o'ynatadi. O'zi bilmaydi. Men deydi, nima deydi? Harbiy kiyim kiyib o'ynayapman deb o'ylaydi. Voy, sen atlasdan kiyib olgansan. Bu yoqdan ko'rinmayapti shunaqa. Bilmaydi u. Mana shunaqangi qilib yo'naltirishi mumkin. To'g'ridan to'g'ri qiyin. Misoli bu tuhmat gap emas. Misoli Mahmud Abdulmo'min degani. Hamma kuzatdi. Butun o'zbek zabon, dini, diyonatga qiziqqan, bizni kuzatib yurgan odamlar hammasi ko'rdi. Ko'rdi bularni qanaqa o'yinga o'ynashi mumkinligini. Men bilan bahs qildi. Hazrat Rahimahullohni haqorat qilyapti. Uni mutlaq iflos gaplar bilan haqorat qilyapti. Keyin men chiqib gapirdim. Dalillashaylik. Ha? Imom Termiziyda hadis bor axir. Al-bayyinatu ala man idda'a wal-yaminu ala man ankar. Ha? Dalil da'vo qilgan odam dalil keltiradi. Da'vo qilyapti. U mana shunaqangi hazrat haqida shunaqa deyapti. Zonalarga kirib musulmonlarni azoblashiga fatvo bergan deyapti. O'zbekistondagi hamma zonalarga kirib chiqib ketgandan keyin azob kuchayib ketardi deyapti. Kim aytdi menga? To'xta. Hazrat birorta zonaga kirmagan. Kirmagansa ham kirgan oydek ravshan u. Men uni soatigacha top beraman. 100 emas, 150% isbotlayman dedi menga. Ha, bo'pti dedik, isbotla davay dedik. Isbotla. Bo'ldi isbotlayman dedi, menga muhlat dedi, kammaga e'lon qildi. Kim zonada turgan bo'lsa, menga yozsin, anaqa manaqa yozdi. Keyin bitta bola 3-4 kun o'tgandan keyin bitta bola chiqib jonni efir qildi, video qo'ydi. Chirchiqli bola ekan, men dedi, chirchiqdami qattiqroq yotganman, shu zonada o'tirganman, boshqa masala bilan zonaga kirganman, deyapti. Namoz ham o'qimas ekan u bola. Namoz ham o'qimayman, lekin xudo deyman, musulmonman. O'shanda hazrat kelgan edi bizni anaqaga. Shunaqa bo'ldi, dedi-da, bo'ldi. Hali muhlat bor, 3-4 kun bor, ikkinchi bor. Keyin u darrov anaqani o'sha videoni olib, o'zini sahifasiga qo'yib, tagiga yozib qo'yibdi. Va shahida shahidun min ahlihi. Qur'oni Karimda Yusuf alayhissalotu vasallamni oqlashlik masalasida Yusuf alayhissalomga tuhmat qilishgan u. Bu meni zo'rlamoqchi bo'ldi degan. Shunda o'sha saroyni ahlidan bo'lgan bittasi guvohlik bergan. Yosh go'dak. Yusuf alayhissalom oqlagan. Xuddi shunaqa qilib o'zlaridan bo'lgan mana bittasi guvohlik berdi. Mana Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf zindonlarga kirgan. Mana guvoh. Dedi, bo'ldi, shu bilan keyin yutdi o'zicha. Mana hayron bo'lib qoldim, chunki
biz hazretini her daim bilerdik de katteliklerini. Ve aldılarda o şey, talebeler her daim hazretten bahaber edi. Hazretten talebelerden bahaber ediler. Kayaka gitseler bilerdik. Saat neçede uçup getirdiler, saat neçede kayıp getirdim. Şimdi bazen biz bilmediğim vaziyetlerin buluşu mümkün. Ben İsmail'e telefon kıldım, oğullarına. Ben şimdi ne kabul ettim. Ben uzunmam hatta şüphelenip kaldım vaziyette de. Desem, hatırcam bunun, 100% hatırcam bunun, hatırat burada zonaya girmeyen. Uzunmam bilerdim o, lakin haline hangi işlerden ki, adam karada mı kaldı? Kim kaldı? 2 gün ötkenden ki, 3 gün ötkenden ki, haliga chiqib olib suhbatda endi suhbat qiladigan o'rin vaqt bo'lib turibdi endi. Men kirganman yo'q. Bloklab qo'yganman yo'qman. O'zicha chiqib olib jonli efir qilib qo'yibdi. Asli jonli efir emas. Oldindan tayyorgarlik qilib, atrofida 5-6 ta odam bunga gap o'rgatib turibdi, gapirib, keyin uni yozib qaytnomaga. Keyin premyera qilib, jonli efirga o'xshatib premyera qilib qo'yib yubordi. Ko'rganlar jonli efir deydi, bu yerdan kuzatib o'tiribdi o'zi. Keyin haligi bolalar, haligi o gapini ichida ham men eshitib turibman endi. Gapini ichida aytayaptiki, mana o'sha hazratni deyapti, zonalarga kirganligiga mana palonchi guvohlik berdi. Shu yetadi, uni isbotlash shart emas deyapti. Vaholanki butun zonalarga kirgani, fatvo berganini isbotlash kerak edi. Bitta odamning gapini shunda oldida o'ziga ishlatdi. Shunga ishonib xulosa qildi. Keyin u odamlar menga video jo'natdi o'zi. Ming bora uzr, biz bemaslahat bir ish qilgan edik. Ben tanımıyorum ularni o'z asli. Biz bu hizbiylarni qanaqa odamligini bilamiz. Shuni isbotlash uchun shunaqa narsa qildik dedi. Ular manevr qilgan ekan bolalar. U yolg'ondan qilgan ekan videoni. Mana qarab tur degan ekan. Ular bittasi bilan xolas bahslashgan ekan. Men shunaqa video qilaman, Mahmud shu videoni olib foydalanadi deganda, yo'q, unaqa qilmasa kerak degan. Yo'q, ko'rasan degan. O ataylab yozib, yolg'on gapni gapirib, yolg'ondan hazrat kirdi degan gapni video tarqatgan, u foydalandi u. Keyin menga jo'natdi. Men uni qo'ydim keyin, mana dedim. Buni nima uchun aytib beryapman, maydalab. Angliyada ofis bergan odamlar bularni qanaqa qilib o'ynatishi mumkin, tasavvur qilavering endi. Bitta oddiy bola manaman degan o'zbeklarning ichida o'zini da'vatchi qilib ko'rsatayotgan Mahmud Abdulmo'minga atlas ishton kiydirib qo'ydi. O'zi bilgani yo'q. Aytgan gapiga javob bera olmaydigan qilib qo'ydi. Endi bularni yuqorisida turganlarni nima qilishi mumkin bular? Institutlar nima qila olishi mumkin? Nomlar shunaqa bo'lishi mumkin. Ya'ni aniq, ochiq, oydin, to'g'ridan-to'g'ri qilmaydi. Bularning maqsadi, g'oyasi fikriy doirasi aniq ko'rinib turgan. O'sha doiraga ko'ra ularga yem bera oladi. Qo'llab-quvvatlaydi. Salafiylikni ham mana shunday qo'llab-quvvatlayotganlarini ochiq oydin e'tirof qilishgan. Amerika aytgan. Amerika. Doim misol keltirdim buni. Graham Fuller degan odam bor. Amerikani yaqin sharq bo'yicha mas'ullaridan. Graham Fuller. Turkiyada bu elchi sifatida, elchini yordamchi sifatida yurgan. Hozir Turkiyada qidiruvda bu odam. Amerikaga ketib olgan, jinoyatchi sifatida e'tirof qilinadi Turkiyada. Şu adamın bir kança kitapları var. Bittesi İslamsız Dünya diyen kitabı var. İslamsız Dünya. Ne var? Bana şu kitabı da aytgan. Aytgan ki, biz degen salafiler bilen, vahabiler bilen, hamkar bulup işlep gireyip biz degen. Bizge en katta muhalif sünniler degen. Ahli sünne vel cemaat. Ahli sünne vel cemaat degen de Maturidi, Eş'ari, mazhabda usulda to'rtta fiqhga muntasib bo'lgan aksar islom ummati. Turkiya sunniy. Asosiy dushman sunniylar. Ularga muxolif o'laroq biz salafiylar bilan, vahobiylar bilan kelishib ishlab keldik degan. Shi'alar o'zimizniki degan kitobda. Qachon bir ixtilof bo'lsa, ular orqali qilamiz jang-jangu jadalni. Salafiylar bilan ishlab keldik degan. Buni o'zlari ham tan oldi oxiri. Oxir o'zlari hali aytganimdek ha dedi. Biz vahobiylikni Amerikaning yordami bilan propagandasini tekinga tarqatdik degan. Tarqatdik chunki mutlaqo bular tarqab, bular borgan joy, bularning fikrlari aytilgan o'rin, manzil hech qachon birlashmaydi. Qayoqqa borsa janjal bo'ladi shular chiqsa.
Bunlar cancarlı başlayıp koyup, keyin mülayim bu balışadı. Bu doğru mesul. Mülayimlik, ahlaklilik özünü, özüge yarışı. Bir Müslümanını, Müslümanı bir Yahudi taş bilan urup öldürüp koyar. Hazreti Ali radıyallahu anh'u da uğurlar dedi. Müslümanı zorlamakçı baladı, özünü himaye kıyanda Yahudi onu urup öldürüp koyar. Keyin bitti yigit, bitti adam onge güvahlık verirdi. Güvahlık verirdi. Ben güvahı da müşünlükü öldürgeni gediydi. Degende Hazreti Ali'ye dediler ki, sen Müslüman boptırıp, uşa ayalga yordam vermegenin için bu güvahlıkke kuzin kereymez deyip kuzunu uydurvaladı. Kana ahlak, kana adab bugünkü adamların tilide. He, cinayetçilerge keskin ceza kullanılmasa bu miydi? Ularga nispeten keskin münasebet bulmasa bu miydi? Muttafakun aleyh hadislerde, sahih rivayette, İmam Buhari, İmam Müslim'deki gen. Bid'atçıga joy berib bu miydi? Muhdis bid'atçı, joy berib bu miydi unga? Nima degani? Muhdis o'zi jinoyatchi o'zi. Unga uyingizdan joy berib berkitsangiz jinoyatga sherik bo'lasiz. Ahli bid'atga muloyim gapirgan odam javob beradi. Ahli bid'atga qo'shilgan bo'ladi. Kulib qarab bo'lmaydi, kulib. Ahli bid'atga kulib qarab bo'lmaydi. Menga aytishyapti, nimaga qo'pol gapirasiz? Chunki hadisda shunaqa kelgan. Shariatni asosi bo'lish kerak. Sizsin. Telefon masalasida ham shu odob o'rgatishimiz kerak odamlarga. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bir xonadonni 3 marta chaqirishlikni buyurganlar. 3 marta chaqirasan, namoz muddati o'tadi, 3 marta chaqirasan, bo'lmasa ketasan degan. Telefonda ham shu 3 marta jiringlaguncha jiringlatib keyin kutish kerak. Yani sabr qilish kerak. Bosaveradi, telefon qilaveradi, ajoyib odamlar. Demak shu ahli bid'atga nisbatan keskin munosabatda bo'lishimiz kerak. Agar ular bizga hujum qilsa, indamasa maydon o'zi ahli sunnaning ilmi bilan to'ladi, to'ldiriladi, muammo yo'q. Ular endi hujum qilyaptimi? Keskin munosabatda bo'lish kerak. Bunda yana qaytib aytamiz, shaxslar muhim emas. Biz kofir deyotganimiz yo'q. O'sha buga masalan Mahmudni kofir demaymiz. İslam ummatiga chiqib olib o'ziga loyiq bo'lmagan vazifani zimmasiga olgan odamlar. Mana shu uyni qurib beraman deyapti, lekin mutlaqo ilmi yo'q. U qurgan uyda yashab bo'lmaydi. Qana qilib uygan ilmi yo'q odam qurgan uyga chiqirasiz. Fundamentiga aytilgan sement ketmagan, aytilgan armatura yotqizmagan, hech narsasi to'g'ri emas. Qana qilib uni qurgan uyga kiramiz biz? Soxta amal uchundi endi ularniki. Endi niyati nima bilmaymiz. Niyatini Alloh subhanahu va taoloni huzuriga borganda ochadi. Lekin niyatni sofligi amalni shariatga xilofligi bilan oqlanmaydi. Shariatga xilof amal niyatni sofligi bilan oqlanmaydi. Niyatim sofku, Suriyaga borib jihad qilsam bo'lavermaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Bir ishni jinoyat ekanligini bilmaslik o'sha odamni jinoyatchilikdan qutqarmaydi. Jazodan qutqarmaydi. Qoida bu. To'g'rimi? Birinchi demak ilm kerak bo'ladi. Xo'p, mavzuga aloqador. Hozir Germaniya motorudiyaga qiziqyapti deyildi-da, oldingi ma'ruzada ham. Shu qanchalik qochoq ularga qiziqishi ko'rinmagan yo'q. Shubhalimi degan savol tug'ilib qoladi. Men uni bilmadim, motorudiyaga qiziqyaptimi degan gapni, lekin dunyoviy davlatlarning barchasi qonunchilikdan foydalanadi. Qonunchilik jamiyatni kuchli bo'lishlik omillaridan biri. Bir jamiyat bo'lsa-ki, faraz qiling, qonunlarga amal qilinsa va qonunlar o'ta insonparvar qonunlar bo'lsa, o'sha jamiyat qanaqa jamiyat bo'lishidan qat'iy nazar kuchayaveradi. Ya'ni bu bir jamiyatning kuchayishligidagi asos iymon emas. Bir jamiyatning kuchayishligidagi asos adolat. Qonuniy jamiyat bo'lishligi. O'sha jamiyat buni tushunib yetgan. Yevropa buni allaqachon tushunib yetgani uchun qonuniy jamiyat qurishlikda ilg'orlab ketdi ular. Endi
haqli ravishda savol tug'iladi. Qonunni qayerdan oldi ular? Nimaga bugungi kunda ular kuchli? Desa, ulamolar o'zlari e'tirof qiladi. Qonunni islom qonunchiligidan oldi. Hammasi. Hammasi Fransiyaning o'sha qonunchiligi, Fransiyaning qonunchiligi İmam Malik'nin muvattalarının şarkıdan olingan. Şarkıdan olingan. İmam Malik'nin muvattalarının şarkıdan, derdinin şarkıdan olingan. Muhtasarı Halil'den olingan. Bunu özleri itiraf kıladı. Özleri. Müsteşrikler örgenip, kanunçilikte acayip narsalar bırakken. Kereyler olaylık, şunu cemiyetke tatbik kılaylık degen. Tatbik kıyken bugünkü küçüğe itip geldi bunlar. Mesela, Что не запрещается, то разрешается деген қойда бар, doğru mu? Bizde Özbek tilida nima? Man qilinmagan narsalar ruxsat etilgandir. Bütün dünyanın qonunchiligidagi oltin qoida bu. Buni qidirib izlab ko'ring, huquqshunoslar hammasi biladi buni. Oltin qoida. Bu shariatda bu. Man qilinmagan narsa ruxsat etilgan. Shariatda harom narsalar al-aslu fil ashyai al-ibahatu. Qoida bu. İslam qoidasi bu. İmam Shofiiylar usullaridan kelib chiqqan, İmam Abu Hanifaning usullaridan kelib chiqqan. Mazhabning usullari bular. Mana shu qonunchilikdan foydalanyapti. Germaniya muvofiqlik, mutanosiblik usulini hidoyadan olgan. O'zimizni Marg'inoniyning hidoyasidan. Marg'inoniyda hidoyada mutanosiblik, muvofiqlik prinsiplari bor. Masalan deylik, soddaroq qilib aytay. Biz nimalarda kelishishimiz mumkin? Mana shu jamiyatda o'tirgan hammamiz nimalarda gapimiz bir joydan chiqishi mumkin? Allohning yakkaligida, Rasulning haqligida, kitobning haqligida, Ka'ba muazzamani qibla ekanligida, qurbonligimizni halolligida kelishishimiz mumkin. Bu masalalar bizni muvofiqlashtiradigan unsurlarimiz. Bunda kelishaveramiz. Bunda birlashib davom etaveramiz. Endi nimalardadir ixtilof qilishimiz mumkin? İxtiloflarda bir-birimizga nima qilamiz? Uzr aytamiz. Sizni bir shaxsiy fikringiz bo'lishligini hurmat qilaman, qo'shilishga majbur emasman. Meni shaxsiy fikr bo'lishligimni sizdan hurmat qiling, qo'shilmasangizam. So'z erkinligi degan dunyodagi eng oltin qoidalar, Yevropada ishlayotgan qoidalar shundan olingan. Islomning asoslari bu. Muvofiqlashtiruv ya'ni Kelinglar, kelishadigan narsada kelishaylik, kelishmaydigan narsada uzr so'raylik, jamiyatni manfaati oldinda tursin. Qani shunga kelsak biz hozir. Bizda eng katta oshib o'tishimiz kerak bo'lgan tog'lardan bittasi o'zimizni qoidalarimiz, biz amal qilmaymiz. Bizda yakka shaxslarning manfaati jamiyatnikidan ustun bo'lib ketyapti. Bitta odammi deb hamma narsa o'shanga qaratilyapti. Misol uchun Bitta odam o'zini shaxsiy mansabidan foydalanib, jamiyat uchun foydali ishlarga mutlaqo to'siq qo'yibdi. Men bir misolni aytdim, meditsina sohasida. O'shaligi peresatka pochka deydi, pochkani ko'chirish. Ko'chirgandan keyin pochka o'sha odamni jasadiga, ya'ni adaptatsiya bo'lishligi, o'rganishligi, moslashib ketishligi uchun dori ichib yurish kerak ekan. Dori. U Hindistondan kelar ekan. Qimmat baho dori uni ichmasa bo'lmaydi. Shuni bir bolaga tenderda olib keling deb yuklashgan, olib kelgan, olib kelgandan keyin bir muddat uni kutib turing qilishgan, u kutib turgan, shartnomasidagi muddat tugagandan keyin chaqirishgan. Shartnomang tugadi, dorini olib ketdi deyishgan. Keyin u bola nimaga sizlar chaqirmadinglar axir dorini olib kelib qo'yganman desa, yo biz bilmaymiz, vaqtli kelishing kerak deyishgan. O'yin qilishyapti-da. Nimaga desa Bunu dorisini olib tashab, bundan 10 so'm foyda qilishar ekan da buni dorisidan. O'zlari bitta dorini tiqishib, boshqa dorini 200 so'm foyda qilishgan. 10 so'm yaxshimi, 200 so'mmi? Shaxsiy manfaat. Ani bemor odamlarni o'lib ketishligi bularni qiziqtirmaydi. Ular tiqayotgan dorini xalqqa umuman o'sha kasalga foydasi yo'q. Bu bizda qonunni aylanib o'tish, suiiste'mol qilish. Yevropalarda bu gap yo'q. O'sha qonunga amal qilishlik, qonuniy jamiyat qurish hozirgi eng ziyoli jamiyat tepasida turgan odamlarning boshini qotiryapti. Qani shunaqa fidokor odamlar bo'lsak, faqat jamiyatning manfaatini o'ylasa, ko'rasiz, bizdagi potensial juda kuchli. Mendeleyev davriy sistemasidagi hamma modda bizda bor. Yaponiyada birortasi yo'q.
Birortasi yo'q Yaponiyada. Lekin Yaponiya kuchli. Nima sababdan? Qonun ishlaydi u joyda. Qonun ishlaydi. Qonun ishlaganligi uchun jamiyat o'sha qonunga ko'ra kuchli, quvvatli jamiyatga aylanadi. Allohu sallallohu Asqar Sabdin bu Qozog'istonlik ahli ilm birodarlardan, u kishi o'sha jamiyat ichidagi xatarli fikrlarga qarshi usullar ishlab chiqdi. Qana ekan, bu kelib ham malaka oshirishda o'zining fikrlarini o'rtoqlashib ketdi u odam. 11 ta usul ishlab chiqqan, 11 ta usul bilan o'shunaqangi salafiy tushunchalarni tarqatayotgan odamlarga qarshi raddiyalarni bergan, juda katta samaraga erishgan. Zonalarda, o'sha IŞİD'ni ichida janglarda qatnashib kelgan, ularni ichida hattoki da'vatchilari bo'lgan odamlar bilan gaplashgan. O'zini usulini o'rtaga qo'ygan, ularni ta'ba qildirgan, ya'ni ilmiy asosda. Ancha samaraga erishgan. To'g'rirog'i o'sha usul, o'sha usul, yaxshi usul. Qozog'istonda ish bergan. O'sha usulni hozir mana shu malaka oshirishlarda hammasini qilyapmiz. Bizda ham shu usul bor. Jonli muloqotlarimizda deyarli barchasida shu narsa bor. Ya'ni be'e'tibor qolib va mayda masala demasdan bitta-bittadan bo'lsa bahslashilyapti, to'g'rimi? Kitobdan, sunnatdan, salaf fahmidan mana maydonda turib hammaning ko'z o'ngida bo'lyapti. Xohlang u salafiy bo'lsin, xohlang u hizbiy bo'lsin, xohlang missioner bo'lsin. Yaqinda missioner bilan bahs qildik. Xohlang u ateist bo'lsin, xohlang sunnat inkorchisi bo'lsin. Hammasiga jonli tarzda, samimiy shaklda, hech qanday siyosiy bosimni aralashtirmasdan. Kel, o'zingni ko'rsatmasang ham mayli. Kel, o'rtadagi haligi nima deydi? Konsensus deydimi, nima deydi? O'zaro muvofiqlashuv masalasini gaplashaylik. Seni shaxsiy fikring bo'lsa, uni din dema. Bir insonni shaxsiy fikri bo'lishi mumkin, lekin uni boshqalarga targ'ib qilsa, u din targ'ib qilyapganday bo'lib qoladi. Seni shaxsiy fikring deymasmi? Hizb-i tahrir haq deyapti bittasi. Seni shaxsiy fikring. Lekin boshqa odamga san ham hizb-i tahrir bo'l desang, sen shaxsiy fikringa boshqani majburlayapsan. Bu to'g'ri ma'noda jinoyat, shar'iy ma'noda xatoga. Agar sen qilayotgan ishingni din desang, mana kitob, mana sunnat, mana salafni fahmi. Men necha marta aytdim. Agar ey hizbiylar dedim, qilayotgan ishinglar to'g'ri bo'lsa, menga isbotlanglar, shu bugun e'lon qilaman, men hizbiy bo'ldim deyman. Shu bugun, hozir. Kitob sunnatga ergashasizlarmi? Ha. Yo'q, ular ergashmaydi. Ularga aytilingan vazifani qilishadi. O'sha gapdan keyin haligi Mahmudni chiqib turib dalil keltirdisa, keltirolgani yo'q. Ya'ni xalifa o'rnatarmish. Xalifa o'rnatsang agar, xalifa birinchi seni jazolash kerak. Nimaga? Kitobi sunnatdan sen qochding. Kitobdan dalil keltirish kerak edi, sunnatdan dalil keltirish kerak edi. Nimaga qochyapsan? Qani sen o'rnatmoqchi bo'lgan xalifa shunaqa bo'ladimi? Seni ya'ni qurmoqchi bo'lgan jamiyating qonunga amal qilmaydimi? O'zingga ishlamaydimi qonun? Faqat bizga ishlaydimi? To'g'rimi? Unaqa emas. Demak, o'shunaqa usullarni ishlab chiqqan odam yaxshi ilmli inson ekan. Menimcha qattadir arab o'lkalarida ham o'qib kelgan, yo Suriyada yoki qattadir o'qigan. Aniq esimda yo'q, qatta o'qigan, yo Misrdami? Yaxshi ya'ni ahli ilmlardan. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم ندعو أقصد له. آمين. آمين. اللهم آتنا كل حين وعين متشابه. أما لنزل الله وزي كبني أصعد في جيد اشترين. آمين. أصعد في جيد هم وزي كوش قوة مدن. دائما يا ربي حميشة دورامزده. شلان سبت درجة سامي بوليزين زلقين مدنسين. آمين. Rahmat, jazakallah.